Azizler sizga havo kayfiyatlar. Navbatdagi aziz mehmonimizni studiyamizga taklif etmoqchimiz. Ular bilan ajoyib suhbat va yoqimli bo'lgan, jo'shqin kayfiyatli taronalar taqdim etiladi. Ayni fursat esa zamonaviy estrada xonandasi Aidani chorlaymiz. Marhamat. Jo'shqin tarona. Assalomu alaykum Aida. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Studiyamizga xush ko'rdik. Xush kelibsiz. Keling, asosiy suhbatni mehmonxonada amalga oshirsak. Qani mehmon? Keling, marhamat. Assalomu alaykum yana bir bora. Assalomu alaykum. Dasturimizni xush ko'rdik Aida. Kayfiyatlar yaxshimi? Zo'r. Alo. Alo bo'lsin doim. Har doimgidek. Aidaga choy solib berish kerak. Uzoq yo'ldan kelganlar dasturimiz uchun marhamat. Bu yaqin o'rtada o'zingiz choy qo'yish niyatingiz yo'qmi Aida? Nasib, Xudo xohlasa. To'y bo'lyapti Aidani degan mish-mishlar eshitdik. Endi mish-mish bo'ladi. Mish-mish har doim bor. Har doim bor. Oshiqlar bor, gap so'zlar bo'ladi dedi. Xuddi shunaqa. Hozircha yo'q lekin. Qaysi yilga mo'ljal qilyapsiz? Endi mo'ljalim yo'q. Hozircha. Chunki ijoddan nasib qilganda. Aida zamonaviy uslubda qo'shiqlar taqdim etayotgandingiz. Oxirgi paytda yaxshigina o'zgarishlar bor, ya'ni bir necha tillarda millatlarga alohida e'tibor qaratgan holda taronalar taqdim etyapsiz. Nima sababchi bo'ldi bunga? Endi ijodimizda ozgina o'zgarish kiritmoqchi bo'ldik. O'shaning uchun hozirda O'zbekistonda hali bunaqa tillarda aytayotgan yoshlarni ko'rmaganman. O'shaning uchun o'zimda shunaqa o'zgarish qilishni istadim va har xil tillarda taronalar chiqardik. Ingliz tili, qozoq tili, rus tili, va yana qaysi til edi? Milliycha ham bor, endi o'zbekcha. O'zbekcha tillar. O'zbekchani ham o'rganyapsizmi endi? Yo'q, endi. Muxlislar qanday qabul qilishyapti? Juda yaxshi. Juda yaxshi. Maqtashdimi? Ko'proq shu vodiy Toshkentga shu qo'shuvlar bilan kirib kelyapmiz hozir milliycha. Albatta. Ayniqsa o'sha rus tilida aytilgan qo'shig'ingiz, biz ham yuqorida uni tingladik. Aynan mana shu qo'shig'ingiz mashhur blogerlar tomonidan ham iliq kutib olingan, juda ham ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda uni o'zlarining raqslari bilan boyitib, sizni qo'shig'ingizni qo'yib borishyapti. Va albatta e'tiborga tushganidan ijodkor quvonadi. Juda ham oz fursatning ichida hattoki Yevropaga ham tanildi bu qo'shig'imiz. Blogerlar tomonidan bizga video lavhalar kela boshlaydi. Men juda ham xursand bo'ldim buni ko'rib. Oz fursatning ichida 1 millionga yaqin prosmotrni egalladi. 16 mingga yaqin video lavhalar kelgan. Qoyil. Muhitni qayerdan topdingiz aynan klip uchun? Xuddi shunday muhit. Mana shu haqida aytib bermoqchi edim. Bu klipimizni olishimiz juda ham murakkab bo'ldi. Kim suratga oldi? Bu klipimizni Akrom akamiz suratga olganlar. Klipmeykerimiz yo'q, Qashqadaryolik. Lekin bu klipimiz shu yerda Toshkentda olingan. Ruskiy koloritni berishga harakat qilganmiz. Bu klipimizni olishimizni o'zi o'zgacha emasmi? Shu yerdami? Ha, o'zgacha bu ham bu savol juda ham ko'p kelgan bizga. Moskvada bo'lsangiz, keling, mehmon qilaylik, konsert qilaylik degan nimalar muxlislar bilan taklif tushgan. Klipni olishimizga bir kun qolganida Bahrom akamlar, prodyuserim Bahrom akamlar kasal bo'lib qoldilar, temperatura bo'lib, roza paydi. O'zi Toshkentda olinadi-yu, o'sha yerda birato'la hal qilamiz, nima deysiz bu? Ertasi kuni ertalab soat 7 larga borishimiz kerak edi. Bujeta 6 larga yaqinmi shunaqa tursam, akam yo'la. Uyga kirsam yo'la. Joyizlab ketganlari va уже bular Toshkentga ketib, joylarni оформление qilib o'zlari ideya o'zlari qilganlar, оформлениелерni. O'zlari qilib, mashinalarni topib, odamlarni yig'ib, uje men borgunimcha hamma narsani tayyor qilib qo'ygan ekanlar. O'sha so'ygan tovug'ingizni pat sochingizga yopishib qoldi. Ana. Pat topildi. Pat topildi. Ayda tovuqlarni tinch qo'ying. Emaslari bo'ladi. Nimasidir bilan esda qolarli bo'lgan to'y bormi hayotingizda, unutilmas bo'lgan? Qashqadaryoda bo'lgan bu voqea. Shoshilib ketayotgandik. U joydagi syomkachilar shular tanish edi. Biz o'yladik, shu to'yga kelishimiz kerak deb. Kirib, qo'shiq aytib, chiqib, chiqqanimizdan keyin gonorarni olishimiz kerak. So'rasak, biz sizlarni taklif qilmadik. Voy, eshitdi.
Ki o'zlarimiz qayr, axir shunaqa shunaqa to'ymi, shunaqaga keldingmi desek, shu payt suratkashlar chiqib, "Yo'q, sizlar boshqa joyga keldingizlar. Bizani yarmimiz u to'yxonada. Sizlar u to'yxonaga borishingiz kerak edi", deb. Shunaqa qilib, shunday. Demak, bu tasvirchilar bilan aloqador bo'lgan to'y, to'g'rimi? Shunaqa bo'lgan. Ki o toyga ulgurdinglarmi? O toyga ham ulgurdik. Siz ikkita toyga borib, bitta gonorar bo'pti-da. Kuyov bola rosa xursand bo'lganda to'yimga ayda keldi deb. Sizni mashhur qo'shig'ingiz, o'sha yoshlar kuniga atalgan betakror ijroingiz ko'pchilikning esida qolgan. Bu yil yoshlar kuniga ham qandaydir bir sovg'alar hozirlayapsizmi? Yozganmiz, yoshlar kuniga aynan shu kunga bag'ishlab yozgan qo'shiqlarimiz bor. Ha, buni bugun omonamon dasturida premyera qilib beramiz. Premyera qilamiz. Hali hech qayerga qo'yilmagan, premyerasi bo'lmagan. Qani bir eshitaylik. Omonamon sahnasida Aida kuylaydi. Kelganingiz uchun rahmat. Marhamat, sizni sahnaga taklif etamiz. Rahmat. Marhamat. Inson qadrin bilgan el, farzandlarin suygan el, ota makon, ona yer. Bu el faqat Chinakam g'ayratga chorlaydigan qo'shiq, chindan ham hamma imkon bizniki aslida, harakat qilgan, mehnat qilgan, o'z ustida ishlagan inson muvaffaqiyat qozonaveradi. Aida, sizga rahmat aytamiz. Xush kelibsiz. Ijodingiz gullab yashayversin. Rahmat kattakon. Rahmat sizga. Muhimi qay sohada bo'lmasin, shu millat uchun, shu vatan uchun harakat qilishimiz. Kichik bo'lsa-da sizning hissangiz bo'lsin mana shu yaxshiliklar orasida. Hatto uyda o'tirgan oddiygina uy bekasining ham shu yurt rivojiga qo'shajak hissasi ulkandir. Har birimizga yurtkoriga yaramoqlik baxti nasib etsin deymiz. Tinchlik, xotirjamlik sizu bizni aso tark etmasin. Yana omonomon kunlarda, omonomon dasturda didorlashguncha. Xayr, omon bo'ling.